Xorazmni xayol qilsam, xayolim ham ziyolangay. Dil titratib samo uzra, iftixorim sadolangay. Chunki olam ko'z o'ngida hur millatim safolangay. Xorazmning o'lanlari muhabbatdek navobaxshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. Parvardigor nazar qilsa, o'z qudratin qalqon qilgay. Barakasin boqiy etib, el yurtni omon qilgay. Xalq birligin barqaroru dovrug'ini daston qilgay. Shu birlikning qadim qadri umidbaxshdir, murodbaxshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. Buyuklarning beshigini tebratgan ham Xorazmdir. Ilmu hikmat nurlarini taratgan ham Xorazmdir. Muhammad al-Xorazmiy ham kim Beruniydek azimdir. Jaloliddin Mangu berdi nomin o'zi najotbaxshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. Xorazmda ushbu kunlar qadamingda havas borlar. Ichan qal'a tirik tarix o'z bag'riga har dam chorlar. Arda Xiva, boqiy Xiva kelib ko'rsin vaqti borlar. Yangi tashrif qog'ozidir, xush niyatga kushot baxshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. Bu diyorning ayollari tabiatning tumoridir. Oyimjondek onaxonlar yaratishning xumoridir. Gulzor ichra o'zi guldir, har ko'chati gulyoridir. Bu ehtirom, bu mukofot halollikka sabot baxshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. Kat yerida bunyodkorlik turizmning taxti bo'lgay. Yaxshi mehmon azaldan ham mezbonining baxti bo'lgay. Bor olamni chorlamoqlik Xiva ahlin ahdi bo'lgay. Xush lazgisi yayratganda ham jism ham dilga naqshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. Har oila qo'l ko'ksida bag'rin ochib qo'noq tutar. Ko'hna tarix yangi zamon bekatida chiroq tutar. Ham Markaziy Osiyoning qadri uchun bayroq tutar. Buyuk allomalar bog'i millat uchun savod baxshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. Haq taolo o'zi qo'llab taqdirini payvand qilgan. Amudaryo sohillarin muqaddas bir vatan bilgan. O'g'uz bilan Qoraqalpoq azaldan do'st, qardosh bo'lgan. Ogahiy ham Berdaqdayin bobolari bayotbaxshdir. Xorazmning hayratlari Xorazmdek hayotbaxshdir. 50 qal'a og'ushida Ayoz qal'a, Tuproq qal'a. Ko'rmay turib ayo do'stim, zinhor zinhor qumloq dema. Aqchako'lga langar tashlab sayohatga chorlar kema. Sulton Uvays qadamjosin ziyorat qil, ziyobaxshdir. Bu diyorlar hayratlari o'zlaridek hayotbaxshdir. Dunyo notinch, zorlangan ko'p, tinchlik uchun shukur kerak. Bu imkonlar ko'kdan tushmas, odamzodga fikr kerak. Desam yangi O'zbekiston ko'ksim uzra. Chaqnar yurak. Xorazm bu ko'kda suzgan to'lin oydir, misli shamsdir. Yurtboshimiz niyatidek hayot baxshdir, hayot baxshdir.